gəbirin. Getdi, yürü ilə. Yürü, yürü, yürü. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum Habibullah ke. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Kelinglar. Talqon qilyapsizmi? Quvvat talqonni reklamasiga repetitsiya qo'yamanmi? Voy, biz ham aynan shu masalada keldik. Xullas kalom zamin show qilyapmiz. Bizga homiy kerak. Quvvat talqoni bilan gaplashmoqchi edik. Kompaniya direktorining oldiga hech ham kirolmayapmiz. Yordam berib yuboring. Iltimos, aka. Tanish ku. Hozir. Alo, assalomu alaykum. Mana jimila, jimila. Bollar sizni oldingizga kirishmoqchi edi bir maslahatli ish bilan. Yordamingiz kerak edi. Vaqtingiz bormi? Xo'sh, men ertaga ertalab soat 8 da Talqonlar konkursida qatnashaman. Indini ertasiga esa talqonshunoslik bo'yicha talqonologiyada dissertatsiya yoqlagani Jenevaga uchib ketyapman. Keyingi hafta umuman vaqtim yo'q. Agarda ular hozir 10 minut vaqt ichida yetib kelsa 5 minut ajratib, 2 minut gaplashishga vaqt topaman. Vaqt ketdi, tamam. Nima deyman, nima bo'ldi? 5 daqiqada ulgursanglar kira olasizlar. Bo'lmasa iloji. Bo'ldi, ketdi bo'lmasa. Voy. Kim başladı həm işi? Abdur aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Mehmonga quvvat topgan beylar. Au. Talqon iste'mol qilinayotgan paytda gapirish, kulish, yig'lash va hokazolar mumkin emas. Bilamiz, siz talqon sotib olish uchun kelgansiz. Lekin bizda shartnomalar tuzish vaqti tugatildi. Bugun kech qoldingiz. Ertaga 9 da kelib, shartnoma tuzishingiz mumkin. Sizlar meni tushunmadinglar. Reklama. Yaxshi mahsulot reklamaga muhtoj emas. Show biznesdanman. Homi. Sizniki show biznes, bizniki talqon biznes. Talqondan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroylik. Tushundim, xo'jay. Sizga maslahatimiz, talqon haqida maqola yozing. Shundagina siz bilan hamkorlik qilamiz. Hop. Hop. Bo'l. Bo'l. Faqat shu mi? Boshqa narsa. Zamin savdo belgisi ostida ishlab chiqariladigan quvvat talqonlaridan